Xatumi qilib, xatum emas endi, ani nima deydi, yana suzmasida o'sha qarab qo'ying. Oy, oy. Hozir. Ibo, shu shilpildan keyin yaxshi bo'lib qoldingmi? Mana свеча birovyapman. Faqat bo'yashga kuching yetyaptimi deyman, boshqa narsaga kuching yetmayapti. Voy onasini onasi. Mana, assalomu alaykum, yana topdimda. Paparni ham topib qoldim. Sog' bo'linglar. Ey, mana shunaqa gaplashib, maza qilib o'tiribman, suhbatini olyapman. Iboni, Ibo maza qilyapti. Jamshid bormi, Jamshid? Ha, Jamshid ham bor. Jamshidga alangarizlar. Ha. Shavkat bilan. Shavkat, sizni qarindoshlaringiz bu. Ikkalovi yaxshi, san mana bu. Mana to'rtta ekanmiz o'zi, to'rtta. Qolganlar Qolganlar ko'p bo'lishi kerak emas. Iboni chiqazamizmi to'rtinchisida? Yo, endi bu bo'lmaydi, bu chiqarib. Gap yo'q, mana shunaqa ha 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 qilib turibmiz. Ibo молодец lekin. O'zimda okey qilib qo'ysang. Yo, Ibo движение da ishlayapti. Qanaqa sertsala qilmadi. Uy, Ibomi? Qo'yaradi, po'xi. Ibo shunaqami bo'ldi?